bog'i va afsonalar vodiysi tematik parkida o'tkazilmoqda. Buning uchun parkka 4 million tub gul ko'chatlari o'tkazildi. Landshaft dizayn asosida ekilgan ko'p yillik noyob gul va butalarga zarar yetkazmagan holda avvalgi gazonlar o'rnida xiva gilamlaridek bezatilgan gul kompozitsiyalari viloyatdagi tashkilotlar tomonidan bezatildi. Afsonalar vodiysida fermerlar kengashi, o'simliklar himoyasi va karantini qishloq xo'jalik boshqarmasi uchun ajratilgan joyi 80 mingdan ortiq gullar ishlatildi. Bundan bir 20 xil navdagi gullar o'zimiz issiqxonalarda yetishtirib, sinerariya, salvia, shafran, matrikashka ko'p turdagi gullardan ishlatdik. Birinchi o'rinda biz yerga e'tibor kuchaytirdik. Biogomuslarni o'zimiz yetishtirib, oziqa qilib berdik. Mana gul bayrami bir oy davom ettirish munosabati bilan shunga tayyorgarlik e'tibor qildik. Alohida bir landshaftiga e'tibor qildik, yangiliklar qilishga harakat qildik. Biz Pokistondan keldik. Yengil sanoat yo'nalishida ishlaymiz. Gullar festivalida birinchi ishtirok etishimiz nihoyatda go'zal. Gapirishga til ojiz, zo'r. Rahmat gulchilarga. Festival doirasida madaniy-ma'rifiy tadbirlarga keng o'rin ajratilgan Afsonalar vodiysi tematik parkining yozgi amfiteatrida har kuni mahalliy va xorijiy estrada yulduzlari ishtirokidagi konsert dasturlari, turli ko'ngilochar attraksionlar mehmonlar xizmatida bo'ladi. Bayramga tashrif buyurgan sayyohlarning maroqli hordiq chiqarishlari uchun har bir gul kompozitsiyasi oldida kuy qo'shiqlari yangramoqda. Chiroyli qo'shiq va yaxshi kayfiyat esa raqsga chorlaydi. Kayfiyatlar a'lo, shunday chiroyli tashkil etilganki, lol qolasiz. Har bir gul kompozitsiyalari takrorlanmas, bir-biridan go'zalligi bilan o'z qiymatiga ega deb o'ylayman. Raqslar ham yoqyapti. Festivalning birinchi kuni yakunida estrada yulduzlari ishtirokidagi konsert dasturi namoyish etildi.